Endi domla, mana shu lug'atni chiqarishga qanchalar zarurat bor edi? Albatta, bu lug'atni chiqarishga juda katta zarurat bor edi. Chunki bu lug'at nafaqat o'zbeklar uchun, barcha turkiy xalqlar uchun zarurdir. Shuning uchun ham bu lug'atni anchadan buyon boshlash maqsadi bor edi, rejamiz bor edi. Shuning uchun ham bu lug'at boshlandi. Xo'p, avvalambor o'sha avval lug'atni yozishdan avval materiallar, bizni material deymiz, materiallar yig'ila boshlandi. Butun hamma asarlardan ma'lumotlar, so'zlar yig'ildi, ya'ni so'zlarni yig'ila boshlandi. Shundan keyin yozishga tushildi. Chunki mana nima bizda hamma radioda ham, televideniyada ham, hamma joyda, maktabga borsangiz ham, universitetlarga borsangiz ham yoshlar ko'proq savol beradi. Shu Navoiy tilini tushunmaymiz, Navoiy tilini tushuntiring, Navoiy tilini tushunish uchun nimalar qilish kerak degan savollar ko'p bo'ladi. Men ularga aytaman doim, Navoiy tilini tushunish uchun birinchi lug'at kerak unga. Lug'at bu ochqich hisoblanadi. Ochqich ma'nolarni ochadi bu. Shuning uchun dedim, hozirgacha kam lug'atlar tuzilgan, lekin u lug'atlar kichik-kichik lug'atlar edi. Bu lug'at shu katta sizlarning ehtiyojlaringizni qondira oladigan lug'at deb tushuntirganman ularga. Haqiqatan ham mana shu lug'atga bizning ayniqsa yoshlarimizni ehtiyoji, qiziqishi juda katta edi. Mana endi bundan oldin ham Navoiy tili lug'atlari chop qilingan, shunday emasmi? Bilasizmi, Navoiy tiliga oid Navoiy zamonidan beri 20 dan ortiq lug'at yozilgan. Hatto Navoiy zamonida ham uning asarlariga lug'at tuzilgan, Badoi al-lug'at degan lug'at tuzilgan. U o'zbekcha, ya'ni eski o'zbekcha forscha bo'lgan. Fors tilida izohlangan. Mana bizniki endi hozir o'zbek tilida izohlanyapti. Ular fors tilida izohlangan. Ya'ni forslarga o'zbek tilini, Navoiy tilini o'rgatish uchun. Chunki Navoiyni tiliga, ularning asariga, nazmiga, nasriga forslar ham qiziqqan. Ana shu vazifani o'sha lug'at ma'lum darajada bajargan. Undan keyin mana lug'ati turkiy, lug'ati Navoiy, sangloq degan lug'atlar tuzilib ketdi. Bu lug'atlar mana abushka degan lug'at tuzilgan Navoiy asarlarga. Abushka endi Turkiya turkchasida, ya'ni turk tilida tuzilgan. Sababi o'shanda turklarni ham shunga ehtiyoj bo'lgan. Navoiyni o'rganishga ehtiyoj katta bo'lgan Turkiyada. Navoiy tiliga ergashib Turkiyada turk shoirlari Navoiy tili endi masalan Turkiyada aytadiki, Chag'atay tili deydi. Yevropada ham Chag'atay tili. Chag'atay tilida adabiyot, ya'ni kitob o'qigan ko'pchiligi, Navoiyga qiziqishgan. Shuning uchun turkcha, demak, eski o'zbekcha turkcha lug'at hisoblanadi, abushka lug'ati. Abushka degan o'sha keksa, chol degan ma'noni bildirib, birinchi so'zi shu abushkadan boshlangani uchun ham abushka bo'lib ketgan nomi. Undan keyin ham juda ko'p bo'lgan lug'atlar, lekin ularning masalan, bizda 20-chi asrda tuzilgan lug'atlardan farqi juda kichkina bo'lgan. Kichik-kichik. Masalan, 2000 ta, 3000 ta mana shu atrofda bo'lgan undagi so'zlarning soni. Endi bizni nimaga kelib esa, mana 20-chi asrga kelib lug'at tuzish ishlari boshlanib ketgan, leksikografiya fani ozmoz rivojlana boshladi. Shundan keyin ehtiyoj tug'ildi. Navoiyning hamma asarlarini, Navoiyni bilamizki 30 dan ortiq asari bor. O'sha asarlarni o'rganishga ehtiyoj sezildi. Shu o'rgana boshladi, yana lug'at kerak bo'lib qoldi. 70-chi yillar, anig'i 1972 yilda Porsa Shamsiyev bilan Ibrohimovlarning lug'at, Navoiy asarlari lug'ati degan lug'at chiqdi. Bir jildli lug'at. Unda bor yo'g'i 12,5 ming. Har qalay ko'p endi. 12,5 ming so'zni o'z ichiga olgan lug'at. Lekin u lug'atda Navoiy asarlardan misollar juda kam keltirilgan. Asosan shu o'sha so'zlarning ro'yxati berilgan.
Ondan sonra 80-ci illərdə Alisher Navoiy əsərləri dilinin lügət izahlı lügəti deyilən lügət çıxdı. Bu cəndə 4 ciddi idi. Bu yerdə Alisher Navoiy əsərlərdən köpləb misallar aldı. Bu anca aldınca təşləgən Navoiy lügətçiliyi boyunca aldınca təşləgən qadam idi. Undayam, lekin uyğun kirgən sözlər sonu kəm. 12,5 min ətrafı da undayam. Yəndi qarayın, Navoiydə hazır geçə heç kim bilməkdə neçtə söz işlətilgən. Bu cüdəyə muxum nərsə. Mənə məsələn, Pushkin, Aleksandr Sergeyevçdə 21 min söz işlətilgən deyib yazılırdı. Xob, ana Evropa alımları, şairləri də, məsələn, Shakespeare də məsələn, 20 min deyilədi. Yana Cervantes deyildi, 18 min deyilədi. Mənə şunda keltirədi. Camidə yaxında ünlüməsi çıxqan 17600-də söz var deyildi. İndi Türkiy xalqlarının şairləri, məsələn, deyilik ki, Abayda. Abayda 6 min söz. Xoş. Yana şuna qoxşab, Abdullah Toqayda səl köpürək 14 min söz var ikən. Lugatı da. Lugatlar tüzülgən. İndi bizdən Navoiydə mən tələbəlik illərimdən beri qızıqardım da, Şusaqa gəl. Acaba Navoiydə neçtə söz işlətilgən? Şunun üçün daim şu arzum var idi. Nəticədə şuna kirişdim və hazır 5 ciltlikini təyərlədim. 2 cilti çıxdı. Xuda xoqlasa, 3-cü, 4-cü, 5-ci ciltləriyəm çıxadı. Bu il 3-cü cilti çıxadı. İndi siz çıxargan lügətinin əvvəlgilərdən farkını mı? İndi bu Navoiy dili lügətinin aldıngı lügətlərdən farkı şunda ki, birinci, onun tüzülüşü də həm, onun söz boyluğu də həm. Birinci tüzülüşü, aldıngılərdə Məsələn, deyilik ki, bu 20-ci əsrdə tüzülən lügətlərdə, Parşam Siyiblərdə, Navoiydəki sözlər Kiril yazıqı da berilədi. Onun yanı ki, Ərəb yazıqıya berilgən idi. O sözlərin Ərəb yazıqı da gəlməsi. Yəndi, ondan keyin, akademik Ərgəş Fazılıb rəxabərləkdə tüzülən 4 cidlə, onda fəqat gənə Navoiydə, Navoiydə keltirilgən söz berilədi, Kiril yazıqda. Ərəb yazıqda berilməkdi, yanıda. Fəqat 4-cü tomda berilgən. Bu, əndi oxucularını, kitabxallarını faydalanışını qiyilləşdirədi. Aldı da, 4-cü tom bolmasanı məqlədi, bilməkdi. Şunun üçün, əndi bu lügətdə, demək, birinci Navoiy işlətgən söz, Kiril hərfləri bilən, İkinci, Ərəb əlifbasıdakı yazıqı, yəni Navoiy özü qəndə yazıqan bəlsə, oşanday berilədi. Üçüncü orunda demək, transkripsiya. Hazır geçə tüzülgən lügətlərinin brantasında transkripsiya yox, işlətilməgən. Mənə bu kətdə yəngilik. Transkripsiya biləs, bunun nə farkı var, əhəmiyyəti var. Onun əhəmiyyəti cüdə kətdə. Səbəbi, oşa dəvrdə özbəkçə sözlər, türki sözlər, Qanday tələfiz qılıngən? Ərəbcə, farsa sözlər əndi mağlum, o özgərməkdir. Yazıqıyam, o tələfiziyam özgərməkən, deyərdi. Bu özbəkçə sözlərcə özgərib getkən. Məsələn, deyilik ki, hazır özümüzdün, millətimizdün namı özbək. Acaba, Navoiydə, Navoiy nümə deyən, özbək deyən mi, ya başqa nam bilən etkən? Başqaca tələfiz qılıngən mi? Şunun üçün, mən nümədən qördüm, tənqidi mətəllərdən, qol yazmalardan qordum ki, Özbək, Özbək deyib yazılgən. Demək, Navoiy babamız Özbək deyən. Ana şunaqa anıqlıqlar kiritilədi. Bu, Özbəkçə sözlərini, Türkiyəcə sözlərini transkripsiyə veriş cüdə qiyin. Hazır özü transkripsiyədə veriş, belə deyən alımlar kəm qaldı hazır. Bu yaqına bunu əməti ötüşümüz gərək. Bundan təşkəri, yəni, İndi nüməsəgə kelsək, söz boyluyigə. Mənə yuqarda Navoiy dəvrdəgə
o'rta asrlarda tuzilgan lug'atlarni aytdim. Ularda juda kam so'z ishlatilgan. Sovet davrida ham bor yo'g'i 12 ming, 13 ming atrofida so'z bor. Vaholanki, mening hisob kitobimga ko'ra, hozircha albatta taxminiy, bu 20 mingga yaqinlashib qoladi. 20 ming. Hozir birinchi, ikkinchi jildni o'zida 8,5 mingta so'z bor. Hali 3 ta jild bor u yoqda. Shunga agar hammasini hisoblaganimizda 20 mingga. Demak, bu yerda juda ko'p aliglarimizdan orqada qoldirib ketadi son jihatdan, so'z boyligi jihatdan. Endi ma'lumki, Navoiy asarlarida mana yasama so'zlar ham bor, o'zak so'zlar ham bor. Mana deylikki, bitta dushman so'zini olib qarayik, Navoiyda ham dushman so'zi bor. Do'st so'zi ham bor. Endi shunday qiladiki, ko'pincha fors tilidan olingan ba'zi qo'shimchalar deymizmi, so'zlar orqali yangi so'zlar yasaydi. Navoiyni buyuk qobiliyati u. Endi o'sha so'zlardan mana bir ikkitasiga aytsak, mana dushman vor degan so'z bor. Dushman vor. Dushman vor va dushmanlarcha, dushmanday degani. Mana bitta misol. Muddailar ichra kim qatlimga dushman vor do'st. Tig' surdi do'st qom etdi meni dushman aro deydi. Yana bitta masalan. Men ular holatda dushmanlar ko'rinib do'stlash dana do'stlash ham bor bu yerda. Tig' surdi do'st ne uchun o'lmayin, o'lmay kim kelur boshimga dushman vor. Endi mana dushman do'st. Bu ikkita so'z, lekin Navoiy bobomiz buni bitta so'zga aylantiradi. Mana dushman do'st so'zi, ya'ni dushmanga do'st bo'lish. Qarang, uning g'oyasi aligisi bilan bog'liq. Dushman bo'lsa ham do'st bo'lish degan g'oya. Rahim etib xolimga dushman do'st bo'lmoq vaq ne sud. Do'st uchun rahim aylamay bo'lmuş turur dushman menga. Mana yana bittasi. Endi dushman do'stlik endi. Yana ham bitta so'z yasayapti, lug' bilan yasayapti. Dushmanga do'stlik qilishlik deyilgan. Keyin dushman do'st dushmandan menga ko'proq chu tegirdi jafo. Ne ajab gar emdi dushman do'stlik bo'lg'ay fanim. Mana yana dushman komlik. Ya'ni dushman komlik dushmanlik degani. Necha oy oromi jon hajringda beoromlik. Do'stlik ko'rguski haddin oshdi dushman komlik deydi. Ana shunday qilib mana undan keyin dushman oyin. Oyin o'xshash o'zi asli. Mana dushman tabiat, dushman sifat degan ekan dushman oyin. Men chu asray olmadim sirrimni naylab etay ayb etay dushman oyin do'stlar gar oshkora qildilar. Mana nimasi bor. Undan keyin dushman oyin do'stlar degan nimada ham birikmada ham kelyapti. Undan keyin yana sheva so'zi bor. Hozirgi sheva o'sha sheva bilan bir, lekin u yerda dushmanga sheva so'zini qo'shib yana bitta so'z yashayapti. Dushman sheva, dushman taviyatli, dushman sifat degani. Mundun o'tmas do'stlik garduni dushman shevadin kim o'zim dushmanlarim qastig'i dushman aylamish. Mana bittaligi. Mana shunday nimalardan Navoiy bobomiz ikkita so'zni birlashtirib bitta so'z yasagan. Yoki bitta forscha so'z yoki qo'shimchani qo'shib ham so'z yasagan. Bunaqa misollarni ko'proq keltirish mumkin. Endi nimada bu lug'atda ismlar, nomlar ham bor. Masalan, o'shanday nomlardan bitta Dehlavi. Dehlavi bu mashhur hindistonlik Xamsanavis Amir Xusravning taxallusi. Mana o'shanga bitta misol keltirilgan va ba'zi Amir Xusrav Dehlavini ham derlar kim anda sokin bo'lgandurlar. Maskan qilib tahsilga mashg'ul bo'lib turlar deydi. Endi bu yerda misollar ot bo'lib hali kelganlar ham. Xo'sh, undan keyin turli sohalarga oid so'zlar keltiriladi. Bu kishi ismlari bo'lsin yoki kishi laqablari bo'lsin, hayvon nomlari,
خب یر آدلر ناملر و هاکزا و هاکزا اول رو قید دینگیز بندن آلدن نوای ایجاده ده قنچ سوز اشلتلگیانه هیچ کم بلمسته ده سیز تاپ دینگیز مینده بو سوال که جواب نو ها بونو حاضر چه تخمینم بوزم انقلدیک دیمک بیرده qolib ketgan juda so'z ko'p so'zlar oldingi lug'atlardan qolib ketgan. Uni ham kiritdik. Bu yerda bor. Masalan bitta misol aytay sizga. Bitta misol turkicha, o'zbekcha so'z. Mana dolti degan so'z bor. Qarang. Dolti hozir o'zbek adabiy tilida yo'q. Bizning izoh lug'atlarimizda yo'q. A nima shevalarimizda qolgan ekan. Men sheva lug'atlarini ham axtardim. Şeva lug'atlarini ko'rdim, axtardim. O'sha so'zni Navoiydagi bir joyda bir marta uchraydi. Dolti deydi. Dolti degani bu sirtlon degani ekan. Sirtlon qarang. O'sha payt saf turkicha so'z, o'zbekcha so'z. Ko'ryapsizmi? Mana shu so'z bironta lug'atda yo'q. Men shuni ana lug'atga kiritdim, masalan. Undan keyin boya meni esimdan chiqibdi, yana bitta bundagi ulardan farqi, oldingi lug'atlardan farqi, mana hozir tasavvuf bilan ko'p ko'pchilik tanish bo'ldi. Mana bu mustaqillikdan keyin tasavvuf haqida ko'plab kitoblar chiqildi. Bu ilgari bu taqiqlangan edi. Ana shu ilgari o'rganilmagan edi. O'rganilmagan edi. Navoiy tilidagi tasavvufiy terminlar. Men shuni ham lug'atga kiritdim. Tasavvufiy terminlarga tas degan nimani berdim. Belgini qo'yib qo'ydim. Tas degan demak tasavvufiy termin degani. Ana shular hamma 5 jildda ham bor. Tasavvufiy. Masalan, tasavvufiy terminga bitta misol, tasavvufiy so'zga. Yor degan mana yorni hozir hamma biladi yorni ma'nosini. Lekin Navoiyda tasavvufiy ma'nosi ham bor bu so'zni. Ashraqat min aksi shamsil kalsi anvarul xudo yor aksin mayda ko'rdi jomdin chiqdi sado. Bu yerdagi yor oddiy yor emas, xudo ma'nosida. Ko'ryapsizmi? Undan keyin unda juda ko'plab o'sha nima ma'nosida bor. Qaraysiz, uni aniqlash juda qiyin. Rahmatli Hayitmetov ham aytib yozib ketgan, aniqlash, uni ajratib olish juda qiyin. Chunki o'sha yor so'zini bu ma'nosi ko'proq, to'g'rimi oddiy? U ma'nosi, xudo ma'nosi juda kam. Xuddi shunday tasavvufiy ma'nosi ba'zi so'zlarni kam. Lekin uni topish kerak. Topish uchun albatta hali qildik. Endi keyin yana mana tariq deydi. Tariqat deydi. Hozir ishlatyapti hozir odamlar tariqatni. Tariq degani bironta tariqatga mansub bo'lgan shaxs. Mana ahli tariq deydi. Darveshlar degani. Yoki ahli tariqat. Tasavvufiy termin ham. Uni endi sufiylar degani. Sufiylar. Mana shunaqa shunga o'xshagan sufizmga, ya'ni tasavvufga oid terminlar borki, oldingi lug'atlarda deyarli yo'q. Berilmagan. Mana farqi ham shunda. Endi bu so'zlar faqat Navoiy qo'llagan so'zlarmi yoki o'sha davr she'riyati va nasrga xos bo'lgan so'zlarmi? Bilasizmi, bu Navoiy o'sha eski o'zbek tilini asoschisi deydi. Bunda eski o'zbek adabiy tilining asoschisi deydi. Bekorga aytmaydi-da. Chunki Navoiy tili degani o'sha yerdagi ko'pchilik shoirlarimizning tiliga juda yaqin, juda bir desa ham bo'ladi. Navoiyni tushungan odam o'sha davrdagi to 20-chi asrgacha bo'lgan shoir yozuvchilarni bemalol tushunadi. Shuning uchun ham ilmiy adabiyotda o'shalarni butun eski o'zbek tilini Navoiy tili ham deyiladi. Shunday bir termin ham bor, ibora ham bor. Ana shuning uchun demak, Navoiy tili o'zi bu kitobga albatta lug'atga faqat Navoiy asarlardan oldik. Lekin o'sha so'zlar ularda ham boshqa shoir yozuvchilarda ham uchraydi. Lekin biz faqat Navoiy, Navoiyning 30 ta asaridan oldik. Chunki har bir keltirgan misolimizga albatta Navoiyni o'sha bir asari, uning beti ko'rsatiladi, shart bu. Shunday izoh lug'atni
شرط شو این دامله نواین بلش نواین ارگانش تشنش اوقش قنچلر مخم بو دورده حاضرگی دورده اینقصه جدا مخم بولیب کتده سببه حاضر نوایی بلن بزنین آرامزده 600 yilga yaqin vaqt bor. Bu bilasizmi, juda uzoqlashib ketdik biz. Shuning uchun bizning yoshlarimiz, kattalarimiz ham Navoiy tilini tushunishga juda qiynalishib qoldi. Uni mutaxassislar tushunadigan bo'ldi. Hatto ba'zi mutaxassislar ham qiyinchilik bilan tushunadi. Shuning uchun keyingi paytlarda mana radioda ham بعض اوچراشورلر دخم، منویرسیت و هاکزا باشکجیرلر دخم نواینی دیده نگه تشونمیمز، تشونشتون دیده نمکلشیمز کرک دیگن سواللر بولاده. من özüm هم کوبلرگه جواب برگم من. نواینی دیمک تشونش اوچون حاضرگی یاش اولاد. برینچ اورونده لغت کرک. نوایی تلی لغت کرک. انا شوندگی نه نوایی دگی سوزلرنی تشونده و نواینی تشونگندن که بطن klassik yani mumtaz adabiyotimizni tushunadi. Mumtaz adabiyotimizdagi demak xohlagan bir adabiyotni muqimmi, furqatmi, mashrabmi olib o'qsa bemalol tushunib ketaveradi. Shuning uchun ham hozir demak Navoiyni o'qish, mana bu lug'atini tuzish juda ham ahamiyati katta. Birinchidan Navoiyni birinchi o'rinda o'qishimiz uchun ayniqsa yoshlar o'qishi uchun nimaga o'qiydi? Sababi uning she'riyatidan, she'riyatdan lazzat oladi, bahramand bo'ladi. Bilas, har bir inson she'riyatsiz yashamaydi. She'riyatning eng oliy namunasi Navoiy she'riyati hisoblanadi. Bu birinchisi. Undan keyin Navoiyda boshdan oxirigacha Qur'on hadislar singdirilgan. Navoiyda diniy ta'limot bor. Ana uni o'rganadi. Juda osonlik bilan o'rganadi. Juda osonlik bilan tushuntiradi Navoiy ularni. Ana shu bor. Undan keyin axloq masalasida nihoyatda tarbiyaviy bu sohada tarbiyaviy ahamiyati juda katta. Undan keyin Navoiy. Bitta g'arb olimlari ham aytganda eng zo'r millatchi degani, ya'ni millatchi degani millatsevar degani. Eng dunyodagi eng zo'r millatchi millatsevar degani. Navoiy eng zo'r millatsevar. Navoiy asarlarini o'qigan o'quvchi odam bilasizmi, Navoiyni sevadi, Navoiyni asarini sevadi, ya vatanini sevadi, millatini sevadi. Navoiy shunga o'rgatadi. Biz Navoiyni o'qigandan keyin, masalan, yosh avlod biladimi, bilmaydi. U shuna farqiga boradim yo'qmi, lekin bevosita shu vatanini sevadi, millatini sevadi, ayniqsa tilini sevadi. Navoiy tilni o'rganing deydi. Tilni o'rganing, ya'ni o'zbek tilini o'rganing deydi. U endi albatta Navoiy davrida turk tili deyilgan, o'zbek tili, shuni o'rganing deydi. Maxsus yoshlarni o'zbek tilini o'rgatishga oid asar yozdi. Muhokamatul lug'atayn nomli asarini yozdi. Shuni boshdan oxiriga bizning millatimizga, xalqimizga va tilimizga muhabbat ruhida yozilgan. Aytadi, hatto o'sha she'rni ayniqsa o'sha zamonda she'rni yoshlarga aytadiki, yosh shoirlarga siz deydi, o'zbekcha yozing deydi. O'zbekcha yozing. Mana men deydi, fors tili bilan ikkovini deydi, solishtirib, muqoyasa qilib deydi, o'zbek tilining turk tilining ustunligini deydi. Ko'rsatib berdim. Endi siz dedi, bunda yozing, shunda gaplashing dedi. Mana shu jihatdan ham demak, uning ahamiyati katta. Gülüğün
qoncha qolma Yeah.